Assalomu alaykum, hurmatli opa-singillarim, kanalimning mehmonlari, kanalimga va bugungi vlogimga xush kelibsiz. Barchaga xayrli kun, yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Bizlar ham xudoga shukur yaxshimiz, Ulug'bek ham ancha yaxshi, yaxshi bo'lib qoldi endi. Keyingi haftadan xudo xolasa maktab bog'chaga chiqishni boshlaydi. Ertalabki nonushtamizni qilib oldik. Biz ham va Mahliyona otasi maktabga olib borib keldilar. Endi esa hozir Sevinchni kiyimlarini joylayapman. Bugun Sevinchni kiyimlariga navbat. Kichkina kiyimlarini bu yoqda ajratib olib qo'ydim. Kichkina kiyimlarini joylashtirgunimcha Sevinch bu yoqda bu kiyimlarni hammasini aralashtirib tashadi mana. O'zi esa endi bu yoqda o'ynayapti. Sevinch. Sevinch. Hozir kiyimlarni joylayotganda esimga tushdi. Mana bu qutilarni qayerdan oldingiz deb so'rashgandi qizlar. Bularni men IKEA'dan oldim. Lekin o'zimiz yasasak ham bo'lsa kerak, juda ham qulay ko'rinadi yasash ham. To'rtta tarafiga materialni ichiga karton yoki qattiqroq biror narsa qo'yib tikishgan to'rt tarafidan va tag qismida faqat materialni o'zi o'rtasidan bunaqa yonboshlab zamok qistirilgan. Mana ko'rganda ham tushunib olish oson buni. Zamokini yechib ko'rsataman hozir. Zamokini yechib mana zamokini yechsak bunaqa kichraytirib qo'ysak ham bo'ladi. Mana bu joylari buni ichida plastmassa bor shekilli, lekin karton qog'oz bilan ham qilsa bo'lsa kerak mana. Kiyimlar uchun ham juda ham qulay, yana hamma kiyimlarimiz chiroyli taxlanib turadi. Mana. Mana qizlar, kiyimlarni joylab oldim. Oldin ham ko'rsatganman Sevinchni kiyimlarini qanday joylashimni. Shunda ham yana bir ko'rsatib o'tishni xohladim. Yuqorisiga platensalarini va adyollarini, pamper salfetkalarini joylaganman. Undan keyingi qismiga esa kiyimlarini, hozir kiyadigan kiyimlarini joylaganman. Bu yerda kundalik kiyimlari, bu yerda mehmonga, do'konga chiqqanda kiyadigan kiyimlari bor. Bu yerda esa ishtonlarini qo'ydim. Bu yerda paypoqlari, bu yerda kolgotkilari va bu yerda do'ppilarini, qo'lqoplarini joyladim. Undan keyingi qismida esa katta razmerdagi yozgi kiyimlari bor. Bu joyida ham shunaqa katta razmerdagi kiyimlari turganda, lekin hozir qarasam hammasi Sevinchga to'g'ri keladigan bo'libdi. Sevinch kiyadigan bo'libdi endi. Shuning uchun ularni yuqoriga joyladim. Mana bu yerda ham mana kurtkalari, qalin kiyimlari turibdi. Qizlar, men uy ishlarimni qilib bo'lganimdan keyin turmush o'rtog'im uchun kiyim-kechak qarab ko'rish uchun magazin aylanishga chiqdik. Magazinlarda esa qishki slevalar, ya'ni qishki chegirmalar boshlangan ekan. Ko'p narsalarga chegirmalar bo'lyapti. Lekin magazinlar virus tufayli, karantin tufayli yopiq turib, endi ochilganligi uchun odamlar juda ham ko'p ekan magazinda. Shuning uchun unchalik ko'p aylana olmadik va yana ba'zi bir magazinlarda kameraga olish mumkin emas ekan va odam ham ko'p bo'lganligi uchun magazinda gapirib video olish men uchun sal noqulay bo'ldi. C&A magazinida ham yaxshi chegirmalar bor ekan. Ayniqsa bolalarni kiyimlari men ko'proq shu yerdan ham olaman. Bolalar uchun kiyimlarni 30%dan 70%gacha hozir chegirma bo'layotgan ekan. Narxlarini yonida rangli belgilar bor. O'sha belgilarga qarab chegirmasini bilsak bo'ladi.
Agar qora rangli belgi turgan bo'lsa, mana bu pijamada qora rangli belgi bor ekan. 50% chegirmada ekan shu pijama. Ya'ni 175 kronga olsak bo'ladi. Asli narxi 350 kron ekan. Shunaqa ko'p narsalarga chegirma, bolalarning narsalariga ayniqsa chegirmalar bo'lyapti ekan. Magazinda unchalik ko'p yurmadik. Turmush o'rtog'im bir ikkita magazinlarni ko'rganlaridan keyin, kiyimlarni ko'rganlaridan keyin uyga qaytdik va qaytayotganimizda Lidl magaziniga ham kirib chiqdilar. Turmush o'rtog'im mana shu teleskopni olib chiqdilar Lidl'dan. Turmush o'rtog'im ham, bolalarim ham planetalarga juda ham qiziqishadi va Lidl'ga mana shu teleskop kelishini eshitganlaridan keyin bolalarim juda ham olishni xohladi va turmush o'rtog'im ham olib berdilar bolalar uchun. Hamma bolalar ham hammamiz teleskop bilan ovora bo'lib sevinchni unutib qo'yibmiz. Sevinch esa mana vannaga kirishni yaxshi ko'radi, vannada o'ynashni, chunki hamesha vannaxonani eshigi yopiq, sveti o'chik turardi va sevinch shu yoq sevinchga qiziqarli ko'rinardi. Bugun esa sveti yonib qolib, shu yerda sevinch maza qilib o'ynab oldi. Qizlar, yana Yefrosher magaziniga ham kirib, o'zim uchun bir ikkita narsalar olgandim. Ularni ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Yefrosherga mana bu pomada va podvodka tushlarini olish uchun kirgandim. Mana bularni esa sovg'a sifatida berishdi. Hozir Yefrosherda yaxshi chegirmalar bo'lyapti ekan. Agar yana kartochkamiz bo'lsa, kartochka orqali ham yana ham ko'proq chegirmali xarid qilishimiz mumkin, narsalarni chegirma bilan olishimiz mumkin. Va har safar narsa olganimizda kartochkamizda bot ham yig'ilib boradi va ma'lum bir bot yig'ilganidan keyin yana ham u shu botlar orqali ham chegirmada narsalar olishimiz mumkin. Men mana shu ifroshenni, mana shu pomadasini va shu podvodka tushlarini yaxshi ko'raman. Ayniqsa mana bu balzamli pomadasi juda ham yaxshi, qishda lablarimizni yoriltirmaydi. Keyin mana bu podvodkani oldim. Bu ham yaxshi. O'zim men unchalik makiyaj qilmayman, shunda ham orada podvodka tushlardan foydalanaman. Mana bu tush ham yoqdi menga, yoqadi. Mana bular esa sovg'a sifatida berildi. Mana bu dush uchun gel. Mana bu esa qo'l kremi ekan. Mana. Qo'l kremi va machalka berishdi. Va yana chegirmasi juda ham yaxshi ekan. Mana shu tushni o'zi aslida 360-400 kronlar atrofida edi, lekin men mana shu hamma narsani, pomada, podvodka va mana bu sovg'alari bilan birgalikda hammasini 260 kronga oldim. 262 kron bo'ldi hammasi. Chegirmada ekan. Chegirma bilan oldim hamma narsani va yana aytib o'tganimdek, meni kartochkamda ham bodlar yig'ilgan ekan. Shu bodlar bilan ham yana ham arzonroqqa oldim.
Bugünkü vlogum ise şu yerge çeydi. Barchangizga, barcha opa singillarimga katta rahmat, e'tiboringiz uchun, like va chiroyli kommentariyalaringiz uchun. Barcha izohlarni o'qiyman va qo'limdan kelgunicha javob yozishga harakat qilaman. Va yana qo'limdan kelguncha sizlar uchun foydali va motivatsiyali videolar chiqarishga harakat qilaman. Agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.